Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Bugungi video murojaatimiz Jizzax viloyati hokimligiga bo'ladi. Avvalambor axborot xizmatidan shu masalani ko'rib chiqib, bizga javob qaytarsa yaxshi bo'lardi. Videoni ko'rsanglar ko'p narsani tushunasiz. Tovuqxonaga, ya'ni tovuq fermaga gaz bor-u, uning yonidagi uylarga gaz yo'q. Buni sababi nima ekan? Bilib olam. Ya gazdan uzilganimizga 7 yil bo'ldi. Keyin girpimiz yo'q, katta girpimizni olib ketib qolishgan. Hokimiyatimizga, viloyat hokimiyatiga, hamma joyga borgan. Hokimning yordamchi muavini chiqarib yubordi. Sizlar propanga o'tgansizlar, sizlarga tabiiy gaz yo'q dedi. Lekin uylarning isti bo'lmaydi ku propan bilan. Uyda yosh bolalarimiz kasal bo'lyapti. 4 km, 3 km joyda gaz bor, bizda yo'q. Tovuqxonada gaz bor, bizni uyimizda yo'q. Tovuqni dedi, sotamiz dedi, foyda bor. Sizlarda nima foyda bor dedi. Tovuqdan foyda bor, sizlarda nima foyda bor degan gapiga men ham qo'shilaman. Bizning tovuqcha hurmatimiz yo'qmi? Inson qadrini juda birinchi o'ringa qo'yish kerak deydi. Lekin tovuqning qadri birinchi o'ringa chiqib ketdi. Insonning qadrini bilmadim endi biz. Mazza qilib yashasak, farzandlarimizni mazza qilib cho'miltirsak, banyani isitolmay quruq-quruq qo'yganimiz qolgan xalos. O'sha beton uyni qizdirishning o'zi bo'lmaydi. Hozir bunday qanda tevaraga turibdi, o'tin ham qolmadi. Bu yerda daraxtni qirqib yotib, oqshom bilan bolalar daraxt kesadi. Daraxt qolyamiz bor, daraxt qo'rqib sarsondi-da. Qanday yashaydi bu aholi? Ko'mir bo'lmasa, o'tin bo'lmasa, nima bilan yashash kerak? Xalqda dardini ishlagan odam bormi o'zi? Keraksiz joylarda gaz guvillab yonib yotdi. Nima uchun bizning mahallada bo'lmaydi? Mana yaqinda prezidentimiz farmon chiqardilar, chet davlatga ketayotgan gazlarni qaytarish masalasi. Shu qaytgan gazdan bizga ozroq qilib bersalaringiz bo'ldi. Mana shu aholimiz bor-ku, shu yerda qancha portlash bo'lsa ham hammasiga chidayapti. Uylarga kirib ko'rsa, changigacha chidayapti. Biz nolimaymiz bu yerda yashayotganimizda, faqat bizni gazimizni qilib bersin. Hech bo'lmasa 4 oy qish mavsumiga bizga gazni bersin. Biz pulini to'lab beramiz. Talab qilamiz, bizga tabiiy gaz kerak. Gaz beringlar, boshqa hech narsa kerak emas. Assalomu alaykum. Men Jamburi Berkin, pensiyada doktorman. Shu eski nomi Temir yozib, hozir Pistalekin shaharchasi yashaymiz. Bizni qishloqni gazini, 2015-yil 9-may kuni viloyat hokimining qarori chiqqan, 132-nomer bilan. Shu qarorga asosan rayon hokimining qarori chiqqan, 552-nomer bilan. Shu kunda 8 ta ko'chani gazini shu viloyat hokimining qarori ko'rsatmasiga binoan rayon hokimi qaror chiqargan, suyultirgan gazga o'tkazilsin. Lekin bizni shaharda 22 ta ko'cha bor. Shundan shu javlik o'chirib qo'ya qolishgan. Bular gap shu. Endi u o'sha qarorlarni biz yashayotgan xalqqa nima daxli bor? Biz haligacha aqlimiz yetmaydi. Eng yomoni gazni o'chirishgandan keyin ham adashmasam 1.5 yilgacha puli ham to'langan mayda-mayda gaz jo'natib turishib, keyin girpimiz yo'q, katta girpimizni olib ketib qolishgan. O'sha katta girpini qayerda ekan hozir bu yerda hech kim bilmaydi. Izlashyapti, lekin topish kerak, bir yordam qilishsa, yuqori doiradagi amaldorlar, boshqalar. Beton uyda sovuqda yashashni tasavvur qilib ko'ring. Biz hammasi kottejlar, dom yo'q, gaz umuman yo'q. O'sha beton uyni qizdirishning o'zi bo'lmaydi. Hozir bunday qanda tevaraga turibdi, o'tin ham qolmadi. Yordam shu, biz iltimos qilamiz, talab qilamiz, bizga tabiiy gaz kerak. Men ham shu yuqorida manzilda ancha yildan beri yashab kelyapman. Haqiqatdan ham bizni shu yashab turgan hududimizdagi qurilgan barcha uylar beton uydan iborat. 90% buxorlar yig'inida yashaydigan 699 ta xonadon bo'lsa, o'shani hammasi shu beton uy. Bu beton uylar hech bir qo'lda yasalgan ya moslama temir pech bilan isitishga mo'ljallanmagan. Shu sababli juda ham aholimiz, o'zim ham shaxsan qishning kunlari, qishli qirovli sovuq kunlari juda ham qiynalib o'tkazyapmiz. Bizga mana uzilganimizga, gazdan uzilganimizga 7 yil bo'ldi. Nima asos, nima sabab haligacha tushunmaymiz. Hech kim shuncha biz yozma murojaat qildik, og'zaki murojaat qildik mutasaddi yuqori tashkilotlarga, lekin bir aniq bir javob olganimiz yo'q. Shunday bo'lsa-da yashab kelyapmiz. Yashash sharoitimiz yaxshi. Faqat erkaklar emas, bu gazni orqasidan ayollarimiz ham hokimiyatimizga, viloyat hokimiyatiga, hamma joyga borgan. Borsa aniq to'riq javob bermasdan yonimizdagi mana ko'p tadbirkorlar tovuqxona ochgan. Tovuqxonada gaz bor, 150 metr, 300 metr uzoqligi bizga, yashash joyimizga. Tovuqxonada gaz bor, bizning uyimizda yo'q. Prezidentimiz mana shuncha ta'kidlaydi, shuncha yig'ilishlarda gapiradi. Inson qadrini juda birinchi o'ringa qo'yish kerak deydi. Lekin tovuqning qadri birinchi o'ringa chiqib ketdi. Insonning qadrini bilmadim endi biz, yana nima deymiz? Tovuqda gaz bor-u, biz insonlarda gaz yo'q. Tabiiy gaz, biz yashab turgan hududimiz juda ham iqtisodiy rivojlangan joy.
hiç kim bundan nalımaydı. Lekin hiç bir asasız, hiç bir sababsız gazımızı üzüp taşlagan. Yaş ballarımız var, kasalmanlar, nagranlarımız var. Bizler ayollar barımız yığılıp hakimiyetke bardık yaş kattalar bilen. Hakimini yardımcısı kabul kıldı, özü kımadı. Bu meydi, ilacı yok, sizler de üzgenmiz, gaz balonga ütkergenmiz deyip kaytar vardı. Kançadan kança bana uyda yaş ballarımız kasal buluyor atıptı. İstime yüttel, istime yüttel. O'sha sovuqdan bo'lyapti hammasi. Beton uy yashab bo'lmaydi u uyda. Bitta pechka nechta uyda istadi? Bitta betonni istalmaydi-ku hammasini. Umuman sharoitimizni qilib bermadi. Necha marta mana shu ayollar bordik. Daladan mana shaxsan meni o'zim borib tekshirishlaringiz mumkin. Bitta fermerdan o'tin olib keldim. 570 ming shtraf to'ladi mana shu o'tinni olib kelganimga. Qanday yashaydi bu aholi? Ko'mir bo'lmasa, o'tin bo'lmasa, nima bilan yashash kerak? Svet o'chib qoladi hamisha. Hech qanday bizdan biz nolimaymiz bu yerdan yashayotganimizda. Faqat bizni gazimizni qilib bersin. Keraksiz joylarda gaz guvillab yonib yotdi. Nima uchun bizning mahallada bo'lmaydi? 31 bilan bizda aramiz qancha? Boring, mana shu yerda yaqin mana Baxtiyorotda choyxonasini. Aramiz qancha? Shuni shunday turib ulasak bizga kiradi, lekin bizga mumkin emas. Bizga mumkin emas ekan. Tovuqni dedi, sotamiz dedi, foyda bor. Sizlarda nima foyda bor dedi. Shunday dedi, men o'zim ham borganman ana shu damazga savdo qilib bizni ko'chamizni xalqi, xotinlar hammamiz borganimizda shunday dedi. Shunday dedi, haqiqatan tovuqdan foyda bor dedi. Sizlar nima foyda qilyapsizlar dedi. Tovuqni sotamiz dedi, qancha pul keladi dedi. Odamni qadrini bilmayapti-da, lekin tovuqni qadrini bilyapti shunchalik. To'g'ri, bu kishilarning so'ziga 100% qo'shilaman. O'sha paytda men ham boruvdim hokimiyatga. Haqiqatda tovuqdan foyda bor, sizlarda nima foyda bor degan gapiga men ham qo'shilaman. Prezidentimizning farmoyishlari bor. Qayerga davr gaz quvuri yetib borgan bo'lsa, ana shu yerga davr gaz bilan ta'minlaysan degan qaror buyruqlari bo'lganda, gaz quvuri mana hammamizning xonadonlarimizda bor. Paravoylargacha turibdi, turbalargacha turibdi, uchochkacha turibdi. 60% nogironlari, yosh bolalar, chaqaloqlar, boshqalar shamollab bemor bo'lib bolnisaga tushganlar bor. Ana shunga kim joy ko'taradi? Kim qaraydi? Kim e'tibor beradi bu narsaga? Sal bunday, sal e'tiborli bo'lib, xalqni qo'llab-quvvatlab, xalqni dardini eshitgan odam bormi o'zi? Insonni oldiga kelib, "Sani oiling qanday, sharoiting qanday?" deydigan odam ko'rmadik biz. Yozadi mana, erkakdir, ayoldir, yoqqa chopyapmiz, buyoqqa chopyapmiz, natijasi bo'lmayapti-ku. Jizzax viloyatidan 15 km yonidamiz. Eng chekka hududlarga biz kirmaymiz. Avval aytilganki, eng chekka hududlardan gaz yetmagan tarmoqlarni uzinglar degan. Biz lekin mana 15 km yursangiz viloyatning markaziga, viloyat hokimligiga kirib boramiz. Biz shunday yuramiz, viloyatga kiramiz. Biz chekka hududga kirmaymiz. Iltimos sizlardan, imkoniyati bo'lsa, yordam qilingizlar. Xalq nihoyatda ashaddiy ahvolda qoldi bu. Gazning yo'qligi uchun svet ham tashlab boradi. Transformatorlarning kuchi yetmay qoladi. Aholi hammasi majbur elektr pechga qo'yishga. Hamma birgalikda bizning muammomizni hal qilib bersa, olam guliston bo'lardi. Men ham qiynalganimdan kelib gapiryapman. O'zimdan o'zim kelib gapirib, mikrofonni olib gapirishga hech kim nimam yo'q mening. Mana shu aholimiz bor-ku, shu yerda qancha portlash bo'lsa ham hammasiga chidayapti. Uylarga kirib ko'rsangiz, changigacha chidayapti. Yashashni hammasiga chidab kelyapmiz. Faqat bizdan ana shu propanni olsinda o'zimizni tabiiy gazimizni qaytarib bersin. Nechta farzandlarim, nechta nevaralarimiz ukol olyapti. Hech kim kelib tekshirmaydi, bolangga nima bo'lyapti? O'zingga nima bo'lyapti? Mana yaqinda bir kishi ko'chib keldi. Mana shu inson, shu kishining bolasi Raymat Sonyada yotdi. Bir yil pastda davolandi mana shu bola Jizzaxdan shahardan ko'chib kelib. Shunday buyragi og'rib yomon bo'lib qoldi. U naqadan nechta bor, lekin hech kim so'roq qilmaydi bizda, hech kim kelib so'ramaydi. Nima bo'lyapti, nima qilib? Ana shu hokimiyatiga shaxsan o'zim mana shu mo'ysafetlarni olib bordim. Hokimni yordamchi muavini chiqarib yubordi. Sizlar propanga o'tgansizlar, sizlarga tabiiy gaz yo'q dedi. Kimga aytaylik, qayerga boraylik, kimga murojaat qilaylik? Mana yaqinda prezidentimiz farmon chiqardilar, chet davlatga ketayotgan gazlarni qaytarish masalasi. Shu qaytgan gazdan bizga ozroqgina bersalaringiz bo'ldi. Hamma oilada kasal bor, kasallar vafot etdilar shu salqindan, buyrak shamollashdan. Diarezga bordi. Diarez yakib yurak ishdan chiqib, shu sizlardan iltimos gaz beringlar. Boshqa hech narsa kerak emas. Bolalarimiz kelajagi uchun, shamollamaslik uchun. Endi prezidentimiz farmoni bor, hamma chakka hududlarga ham gazni yetkazib berish iloji boricha yordam beringlar. Bizning mana Pistalikent shaharchamizda
شرایط یوق، سو مسئله، گاز مسئله شرایط یوق. من کاریرلر پرتلا بیاد افت، اولارمز گزیان کلیپت، چنگ، بولارمز کسل بولیپت. حاضر من پاندیمی پایتی گریب سوزن پایتی خوامز چنگ بیاد افت. اما من شرایط یوق. شرایط لرن یهش لب قویرین سیزلر التماس مخترم پریزینتمز. Birinchi o'rin bizga gaz bilan suvni ta'mirlab bering sizlar iltimos. Mana xalqimiz hammasi sovuqdan, suvsizlikdan charchadi. Shu gazdan mana hozir endi o'tin sharoiti ham qiyin. Ko'mir yo'q, o'tin sharoitlari, daraxtlarimiz ham yo'qib ketyapti. Uning barini urib kelaversa, havomizga ham yaxshi emas. Shuning uchun iltimos, gazdan, suvdan birinchi o'rin shu Gaz bilan suvdan yordam bering sizlar. Prezidentimiz har bir ma'ruzasida inson qadri haqida, insonlarning hayotini yaxshilash haqida ma'ruzalar qilyapti, qarorlar chiqarilyapti. Lekin bu qarorlar bizga yetib kelayotgani yo'q, ijrosi ta'minlanmayapti. Xonadonlarimiz sovuq, ayniqsa yosh bolalar, katta qariyalar, oyoq og'riq, mana shu chang to'zon bo'lyapti portlashlarda. Ana shularda ham allergiya kasalliklari ko'p bo'lyapti. Shamollashlar, chaqaloqlarning shamollashi ko'payapti. Buyraklari og'riyapti. Buni hammasi mana shu beton uylarda sovuqda o'tiribmiz. To'g'ri, propan kelyapti. Propan faqat ovqat pishirishga kerak, choyga kerak. Lekin uylarni isitib bo'lmaydi-ku propan bilan. Mana shu masalani qayta ko'rib chiqishini iltimos qilamiz hokimiyatimizdan. Iloji bo'lsa, iloji bor albatta. Mana yonimizdagi qishloqlarimizda gaz bor. 4 km, 3 km joyda gaz bor, bizda yo'q. Tovuq qadri insonlar qadridan baland turyapti bizda. Yaqinimizda tovuqxonalar bor. Tovuqxonalarda gazlar qishda hammamiz havas qilamiz, parillab yonib yotadi. Lekin uylarimizda biz o'tin topa olmay, sovuqda qaltirab, kasal, buyragi og'rigan kim, oyog'i og'rigan kim Ana shu prezidentimiz chiqargan qarorlar bizgacha yetib kelmay, ijrosi bo'lmayapti. Hech kim bizni insonlarni qadrini surishtirmayapti. Inson qadri tovuqdan ustun bo'lmayapti. Tovuqni qadridan ustun bo'lmayapti. Bo'lmayotganligi bizni mana shu Temiryozov pustalik kentimizda aniq ko'rinyapti. Chiqib murojaat qilganlarga ham gaz balon beradida og'zini yopib jo'natib yuboryapti. Bir vaqtlar kimlarnidir Qo'l qo'yishi bilan gaz uzilib ketgan, lekin hozir endi odamlar mana boshqa joylarda gaz yaxshi ta'minot bo'layapti-ku. Nimaga endi Temiryozovga kelganda kelmaydi bu gaz? Men shahardan qishloqqa kelin bo'lib tushganman, lekin bizda umuman yashash uchun sharoit yo'q. Muhtaram yurtboshimiz biz insonlar uchun qator-qator qarorlar chiqaryapti, lekin u bizgacha yetib kelmayapti. Nimagadir mutasaddi rahbarlar bularni ijrosini ta'minlay olmayapti. Biror marta deputatlar kelib, xalq bilan ishlagan yo'q. Xalqni dardini eshitgan yo'q. Mana qullarimiz ahvoli. Biz ham chiroyli bo'lib yashashni xohlaymiz. Har doim ustimizda tutun hidi chiqadi. Biz bundan uyalamiz. Qullarimizga qarab bo'lmaydi. Biz mehnat qilamiz. Hurmatli katta joyda ishlayotganlar, o'tirganlar, iltimos kelib biz sharoitimiz ko'ringlar. Biz o'sha sharoitlar qilib bersa, biz ham yaxshi yashaymiz. Yaxshi yashashimiz uchun ko'p narsa talab qilmaymiz. Mana biz Qishloqda yashasak ham, qishloqda mehnatdan hech kim qochgani yo'q. Hamma jamoa ahil bo'lib birgalikda davlatimiz oq oltini, paxtalarini teradi, paxta hosiliga o'z hissalarini qo'shadi. O'sha shaharda yashaydigan fuqarolardan bizga ham kamchiligimiz yo'q. Hech bo'lmasa 4 oy qish mavsumiga bizga gazni bersin, biz pulini to'lab beramiz. Iltimos shuni inobatga olishlaringizni so'raymiz. Mana biz yosh bo'lsak ham hammamizda kasalliklarimiz ko'p, buyrak kasalliklari. Yosh bolalarimizda ham xuddi shunday shamollash, kelajak avlodimiz nima bo'ladi bitirishda. Iltimos bizni murojaatlarimizni inobatga olinglar. Hurmatli tomoshabinlar, mana shu yonimda turgan momoy bilan qo'shni yashayman. Ancha yildan beri biz bir-birimizdan juda qalinmiz, qo'shnimiz. 14-chi yildan beri haqiqatan gaz ketgan bo'lsa, o'shandan beri sapozda gaz yo'q. Bizga gaz kerakligi hammaga ayon. Lekin yonginamizda tovuqxonalarda gaz bor, biz sapozda odamlarda gaz yo'q. Nima uchun? Demak, tovuqni qadri biz odamlardan baland bo'lib ketyapti. Buni bir aniqlaydigan, tushunadigan, ko'radigan amaldorlar yo'q emas, bor. Lekin ular ishlash kerak, bu narsani tushunish kerak. Bu narsalar sizlarga yetib borsa, sizlardan iltimos, shu tovuqchalik bo'lmasa ham odamchalik bizga bir gaz beringlar. Gaz kerak, mana o'tiribdi mana momay. Shu shamollab oyog'ini oldirib yuralmaydi. Aravachada o'tiribdi. Shu sovuq dastdan iltimos qilamiz, yana bir bor iltimos qilamiz. Gaz beringlar, bizga tabiiy gaz kerak. Gaz yo'q. Bolam. Necha yildan beri o'tiribman yo'q mana shu yerda. Gaz uchun mana ish qilib cho'loq bo'lib qoldim. Oldindan cho'loq edim, yana battar bo'ldim. Sovuqqa, beton uy,
bitta xona isiydi, undan boshqa joy isimaydi. O'shani uchun hayron bo'lib o'tiribman. O'choqqa ovqat qilishadi, hashaq olib kirishadi. Eng tez-tez bo'ng deyishib. Safozimizda mana shunday gaz yo'qligidan hammamiz qiynalib, ukol olib o'tiribmiz 3 oydan beri. Tappilarni yog'amiz, yana sovib qoladi. Mana shunday hayotdan qiynaldik. Shavkat Mirziyoyevdan iltimos, bizga gaz bersa xalqimiz, mana yerda tovuqxonalarda gaz bor. Bizning tovuqcha hurmatimiz yo'qmi? Xalqqa shuncha mana shu bir qadam Temirazib 31larda bor, bu yerda yo'q. Shunday qiynaldik. Mening egiz bolalarim bor. Bitta kelinimni Sirdaryoga jo'natib yubordim, uyda sovuqligi yo'qdan. Hammasi ana u bo'lib qiynaldik bu hayotdan. Xo'jayinlari bilan birga yotadi. Hammamiz bir yerda yotamiz. Mana tuqqanlar bor, operatsiya bo'lib kelayotganlar bor. Sovuqdan qiynalib gazaklik bo'lib yotibdi hamma. Mana yo'limizda agar mashinalar shunday o'zimizni urib ketay deb o'tadi. Shunday rassob bo'lib yotdi. Gazni berishga biz iltimos qilamiz prezidentdan. Gaz berishini iltimos qilamiz. Mana shu gazni deb onalarimiz sarson. Oqshom bilan dalalarda o'tin qolgan yo'q. Mana shu temir yozib gaz bordi, kullab yashnardi. Hozir prezidentimiz daraxt ekib yotibdi, bu yoqda daraxtni qirqib yotibdi. Oqshom bilan bolalar daraxt kesadi. Daraxt polyamiz bor, daraxt qo'riqlab sarsonmizda. Bir daraxt ekishni o'zi ko'kartirish o'zi bo'lmaydi. Mana shu gaz kelsa, mana shunday ota-onalarimiz qiynalmaydi hech bo'lmasa. Bitta xonada yosh bolamizdan to'nimamizgacha bitta xonada turamiz. Sharoit yo'q, gaz balonlar, davlat qurilgan uy, hamma yog'i beton bo'lyapti. Hozir rivojlangan davrda yashayapmiz-ku. Chimasa shu gazni xalq berilsin, bo'ldi, muammo yo'q. Turbalar, hamma narsa bor, faqat gaz kelsa bo'ldi. Sal yordam berib nima qilsa bo'ldi. Yo'lku endi gapirmasa ham bo'ladi, u yo'ldi. Shag'al bo'lib, toshlar bo'lib 10 km joyga 10 ming sim bilan boramiz. U nima degan gap? Ishlaymizmi yo yo'l kiraga beramizmi, yo gazga beramizmi? Umuman bir nima qilishni iloj bo'lmay qoldi-da. Birinchi muammomiz gaz. Gazni hal qilib bersa, biz ham bir hayotga mazza qilib yashasak, farzandlarimiz mazza qilib cho'miltirsak, bitta xonaga pechka qo'yib, banyani isitolmay quruq qo'yganimiz qolgan, xalos. To'kimizga umuman, agar bitta zimanetda yoqsak, bitta xonada o'tiramiz bo'ldi. Bola chaqamiz va hammamiz bo'yin bitta xonaga qamalib qolganmiz. Yo'limiz umuman bo'lmaydigan. Yo'limizni ma yaxshilab bo'lmayapti endi. Mana shu Pistalikin shaharchasini GRP'si mana shu yerda joylashgandi. Mana joyi qirqib olingan 2015 yil aprel oylarida menimcha olgan buni. Kim olganini hech kim bilmaydi. Lekin Vazirlar Mahkamasining qarori 2015 yil 4 mayda chiqib 2015 yil 9 mayda kuchga kiribdi. Faqat unda ta'kidlanishicha tabiiy gaz yetmayotgan mahallalarga degan suyultirilgan gaz balon bilan ta'minlansin degan. Hozirda bizda 120 ta xo'jalikka gaz berilgan deb bizda haligi ro'yxat bor. Menga qog'oz kelgan o'zim ikkisimda turib. Mana shu GRP'ni joyiga keltirib, iltimosimiz Temiras aholisi nomidan, fuqarolari, o'g'il-qizlari nomidan Prezidentimizdan, Shavkat Mirziyoyevdan iltimos qilamiz. Mana shunday bizga gaz masalasi bo'yicha xalqimizga mana shu Pistalikin shaharchasiga yordam berishini iltimos qilib qolamiz.